Real Madrid Madrid derbisi va ehtimoliy El Clasico uchun Saudiya Arabistoniga yetib keldi. Videoni oxirigacha ko'rib, El Clasico ishtiyoqmandlariga hoziroq videoni ulashing. Unda biz boshladik. Ispaniya Superkubogi yarim final uchrashuvi, ya'ni Madrid derbisi 8 yanvar 23:55 da boshlanadi. Va agar ushbu Madrid derbisida Real g'alaba qozonsa, katta ehtimol bilan Barselona bilan finalda to'qnash keladi va ushbu El Clasico 11 yanvar kuni bo'lib o'tadi. Real Madrid jamoasining butun tarkibi, ya'ni jarohatlanganlar ham jamoaviy ruhni shakllantirish uchun Ispaniya Superkubogi uchun Saudiya Arabistoniga yetib kelishgan. Din Hausen hamda Carvajal esa mashg'ulotlarga qaytishdi. Vinicius, Gonzalo Garcia hamda Rodrigo, ushbu hujum triosi Atletikoga qarshi asosiy tarkibda harakat qilishadi. Yana bir xabar esa Ispaniya Superkubok o'yinlarini jonli efirga uzatish uchun mualliflik huquqini Zo'r TV ham, Futbol TV ham sotib olmagan. Sababi bu Copa del Rey yoki La Liga emas. Ammo barcha Real Madrid o'yinlarini jonli efirga o'zbekcha sharhda to'g'ridan to'g'ri uzatadigan Madridisha Telegram sahifasi bor. Madrid derbisi va ehtimoliy El Clasico'ni o'zbekcha va sifatli formatda jonli efirda ko'rish uchun profil описания sidagi havola ustiga bosib, kanalga qo'shilib oling. O'yin paytida qidirib yurmaysiz.